Bas, qo'ymabdi dasturxonga. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, mehmonlar. Qani? Ha, undan dasturxonga qo'ymabsan-da. Nimadan? Tomoqlar qaqrab ketdi. Ha, tomoqqa. Hozir, hozir, hozir. O, bale, bale. Mana, mana, mana mehmonlar, tomog'icha zo'rda bu. Nima bu? Qaymoq, tomog'ni moylab, a? Тупой. Тупой. Anu bor-ku, uni anu qilsang kayfiyating 100 bo'lib yuradi kun bo'yi. Xursand bo'lib yuradi. Ha, kayfiyatga demaysan, moshna. Hozir. Tushundi oxiri. Tushuntira bilish kerakda. Обед da qanaqa ketar ekan? Обед da zo'r ketadi, обед da. Mana, mana, mana kayfiyatinglarga qarab katta katta qilib kesib keldim. Kolbasa. Sen cho'qindimisan? Nimaga? A, biz kolbasa demayapmiz. Biz anuni aytyapmiz. Juz juz bor-ku. Juz juz. Ha, juz juz. Ha.